Janubiy Koreyada bir tunning o'zida 334 ta yangi koronavirus holati qayd etilgan. Halokatli virusni yuqtirganlar soni jami 1,5 ming kishidan ortgan. 13 kishi allaqachon koronavirusdan qurbon bo'lgan. Janubiy Koreya Xitoydan keyin koronavirus bilan bog'liq vaziyat eng yomon davlatlardan biriga aylangan. Koronavirus o'chog'i mamlakatning 4-yirik shahri Taegu bo'ladi. Shahar aholisi 2,5 million kishini tashkil etadi. Janubiy Koreya dunyoning katta sondagi o'zbekistonliklar ish va tahsilda band sanoqli davlatlardan biri bo'ladi.